Qishloqning o'rtasida osmonga qarab cheksiz ko'tarilib ketadigan zinapoya bor edi. Yilda ikki marta ular zinadan chiqish kunini o'tkazishar, katta bochkaning ichidan bir ism tortib olishardi. Kim chiqsa, bu katta sharaf sanalardi. Uning opasi sochini tuzatib, ko'zida yosh bilan quchoqladi. Qachonki u ham tanlansa, ukasini ko'rishi mumkin edi. Qariya uning yelkasiga qo'lini qo'yib, bir muddat sinchkovlik bilan qaradi. So'ng hech nima demay bolaga yo'l bo'shatdi. Bola chiqishni boshladi. Lekin opasi ukasini bulutlar ichiga kirib ketayotganini ko'rganda, nimadir uning yuragiga notinchlik soldi. O'sha kechasi u yashirincha qishloqdan chiqib, zinapoya tagiga keldi. Tanlanmasdan chiqib ketgan odamning ismi hech qachon tilga olinmas edi. Agar u buni qilsa, ehtimol ukasini qayta ko'rmasdi. Lekin yuragidagi bezovtalik tinchimadi. Shuning uchun u ham zinapoyaga chiqishni boshladi. Qishloq asta-sekin ko'rinmay qoldi. Uning nafas olishi qiyinlashdi va sovuq tushdi. Zinapoyalar oxirida u bir eshikni topdi. Ichkariga Man har hafta ikki marta uydagilar bilan kelib turaman. O'rtoq, bu yoqda klientga qilinadigan muomalalarga bitta 5. Ha, aytgancha, bu yoqda shashlik olsang, ayron, keyin achichusi bonus ekan. E, uni buni qo'y. Bolalarim zerikib qolmasin desang, bolalar uchun o'ynaydigan joylari ham bor. O'rtoq, manimcha bunaqa joy yo'q bo'lsa kerak. Kelish kerak, o'tirib ketaverish kerak bo'ldi, o'rtoq. Boshqa narsa so'ramayapman sendan.